O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Vatan himoyasi bu faqat kasb emas, bu sharafdir. Agar mening bosib o'tgan yo'lim vatanga sadoqat bilan xizmat qilishga undagan bo'lsa, demak, hayotim behuda o'tmagan. Gar vatanga aylanmasa, unday ko'ngil ko'ngilmas. Halok bo'lgan degan so'zga ko'ngillar hech ko'nikmas. Halok bo'lgan degim kelmas, bu o'g'lonlar o'lganmas. Shudring bo'lgan, O'zbekiston shamol Respublikasi bo'lgan, Prezidentiga osmon hamda bo'lgan xalqiga o'g'lonlar sadoqat bilan xizmat qilaman. Mustaqillik yillarida qurbon bo'lgan o'g'lonlar, qurbon bo'lgan degim kelmas, qo'rg'on bo'lgan o'g'lonlar, el tinchiyu omonligi, erk saodat yo'lida vatan uchun, millat uchun qalqon bo'lgan o'g'lonlar. Birovlari chimildiqqa kirib ham ulgurmagan, birovlari yor ko'ziga to'yib ham termulmagan, birovlari farzand ko'rib o'g'il to'ylar qilmagan, o'z yurtiga qoshi ko'zi mujgon bo'lgan o'g'lonlar. Siz barhayot o'g'lonlarsiz, siz hech qachon o'lmagan, 18ga, 20ga, 30ga ham to'lmagan, bu hayotda 10 gulidan bir guli ham so'lmagan, nomi yodi mangu bog'u bo'ston bo'lgan o'g'lonlar. Sharaf bo'lsin shunday umr, shunday fido har jonga. Vatan nomi burkangaydir abadiy sharaf shonga. She'rlar aytsam nomingizdan oliy bosh qo'mondonga, matonati 1001 she'ru doston bo'lgan o'g'lonlar. Siz barhayot o'g'lonlarsiz, siz hech qachon o'lmagan, 18ga, 20ga, 30ga ham to'lmagan, bu hayotda 10 gulidan bir guli ham so'lmagan, nomi yodi mangu bog'u bo'ston bo'lgan o'g'lonlar.